elementga chegara chizig'i o'rnatish uchun border propertisidan foydalanamiz. Border o'rnatishimiz uchun demak birinchi borderni qalinligini, ya'ni border size va shundan so'ng border stilini, ya'ni chizig'ini qanday ko'rinishda ekanligini va shundan so'ng rangni o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Color menu orqali tanlaymiz. Xo'p, shu rang bo'la qolsin. Border o'rnatadigan bo'lsak, mana ko'rib turganingizdek, mana chegara chizig'i hosil bo'ldi. Yoki mana 5 piksel o'rnatamiz. Qalinroq ko'rinish uchun. Bu elementga nisbatan berilgan chegara chizig'i hisoblanadi. Mana 5 pikselda solid turi bilan o'rnatildi. Yoki buni boshqa turlari ham mavjud. Keling, buni turlarini ko'rib chiqamiz. Ana demek border style ya o'rnatish mumkin bo'lgan qiymatlar, demek dot turi mavjud. Buni tekshirib ko'rishimiz mumkin. Mana dot qiymati nuqta nuqtali qiymatlari yoki vaqtida mana dash qiymatini o'rnatishimiz mumkin. Mana demek uzuk-uzuk chiziqli qiymat bo'ladi. Yoki double double qiymatida demek ikkita chizilgan bo'ladi, mana ikki qator qilib. Yoki yana boshqa yana qiymatlarini ham ko'rishingiz mumkin. Grow turi, grow turida demak tarli bu nisbatan chizig'i bo'rtib chiqqan holatda ko'rsatilmoqda. Bu grow yoki mana reach. Reach holatda demak nisbatan bir grow'ga o'xshab ketadigan stilimiz shu holatda ko'rsatishi mumkin. Agarda borderni olib tashlamoqchi bo'lsak, none qiymatini berishimiz kerak bo'ladi. Shunda border olib tashlanadi. Bundan tashqari faqatgina yuqori qismga border chizig'i o'rnatishimiz ham mumkin. Buning uchun border top buyrug'ini ichiga yozishim kerak bo'ladi. Demak 5 piksel solid. Mana demak faqatgina yuqori qismga chegara chizig'ini o'rnatdik. Qolgan qismlarda chegara chizig'i mavjud emas. Yoki xuddi shunday bottomga ham o'rnatishimiz mumkin. Keling, bottomga 2 piksel va boshqa rang bilan o'rnataman. Tekshiramiz. Mana 2 piksel qalinlikdagi zo'rlanayotgan rangda hosil bo'ldi. Demak, xuddi shu ko'rinishda ixtiyoriy to'rttala tomonni ham ixtiyoriy rangda yoki ixtiyoriy qalinlikda o'rnatishimiz mumkin ekan. Endi yana bir propertyimiz mavjud. Bu demak, chegaramiz burchaklarini aylanasimon ko'rinishga keltiradi. Bu demak, border radius propertisi. Buni piksellarda kiritamiz. 20 piksel kiritadigan bo'lsak, yani ko'rishingiz mumkin, 20 pikselga qiyalashdi bizning chegaramiz. Yani 4 tala tomoni ham yoki buni prosentlarda ko'rsatishimiz ham mumkin. Bu demak, elementning uzunligiga bog'liq, masalan, 50% beriladigan bo'lsa, mana demak, aylana ko'rinishga kelib qoldi. E'tibor bering, chegara chizig'imiz xuddi shu berilgan radius bo'ylab chizilgan bo'ladi va backgroundimiz ham xuddi shu biz belgilagan chegaramiz ichida joylashgan bo'ladi. Bizning tomonlarida chegara chizig'imiz mavjud emas. 10% beradigan bo'lsa, yana maqtadi. Endi keling, biz yuqori chap tomon bilan pastki o'ng tomonga aylanasimon belgi bermasligimiz kerak bo'lsin. Faqatgina demak yuqori o'ng tomon va pastki chap tomonga xuddi shu border radius qolishi kerak bo'ladigan bo'lsa, unda biz border top left radius qiymatiga
Ya kelingas border top right ke orna tamam. 20 piksel. Aslında bu kıymet alt işleyemem. Saklayayım ve koyalım. Yani korup duruyorsunuz. Top right tamam ya. Yani yukarı oyun tamam ya. Aylin ismi çizgimiz hasıl buldu. Ve kalan kısımları ise bana bir çek görünüşü de. Ve hud düşündü. Pastki çap tamam ya bir işim gerek. Yani bottom left. Border. Bottom. Bottom left radius. Bir yerga qanday yana piksel o'rnatib qo'yaman. Ya'ni ko'rishingiz mumkin, demak, yuqori o'ng tomonda va pastki chap tomonga o'rnatildi va qolgan ikkita burchagimiz esa burchak ko'rinishida hosil bo'lmoqda. Xuddi shunday, demak, ixtiyoriy burchagimizga ixtiyoriy ko'rinishda kattalik berilishi, masalan, keling, pastki tomonimizni agar 40 piksel qiladigan bo'lsak, demak, bu tomonga nisbatan bu burchagimiz kengroq yoyishma holatda hosil bo'lmoqda.